Yani maksimum ve minimumga dair masalalarını hasıl yordamıyla yetişme arzusundan tanışıp çıkalımız. Quyidagi masalani o'rganamiz. Uzunligi 240 metr bo'lgan simli tor bilan to'g'ri to'rtburchak shaklidagi yer maydonini o'rash kerak. Maydonning yuzi eng katta bo'lishi uchun uning o'lchamlari qanday bo'lishi kerak? Mana shu masalani ko'ramiz. Xo'p, demak, masalani yechib o'tamiz. Yer maydonini to'rtburchak shaklida ekan, demek onu uğraş kere bölgen simli torunun uzunluğu 240 metre iken. Tortor bıçayın tamarlarını X ve Y ile belgeleydik. O halde bu tamar hem Y buladı. X bu tamar hem X buladı. Simli uzunluğu 240 metre demek. Tortor bıçayın perimetre 240 metre buluş gerek. Perimetre tamarları yığındısı 2X koşunu. 2y teng 240 metr. Maydonning yuzi eng katta bo'lish kerak. Yuzasi buni x ko'paytirib y ga teng. Demak, yuzani biz eng katta bo'lish kerak yuza. Mana bu tenglikdan biz y ni topamiz, birinchi tenglikdan. Dastlab buni kelinglar 2 ga bo'lib olaylik. Bu tenglikni 2 ga bo'lsak, x qo'shu y teng 120 ekanini hosil qilamiz. Bundan biz y ni topamiz. Y teng 120 minus x bo'ladi. Endi y ni bu ifodasini mana bu tenglikdagi y ni o'rniga olib qo'yamiz. U holda s uchun biz x ko'paytiruv 120 minus x ifodasini hosil qilamiz. Mana qavslarni ham ochaylik. 120x minus x kvadrat. Mana bu funksiyani tekshiramiz. Bu yerda x birinchidan musbat bo'lish kerak. Ikkinchidan x ning eng katta qiymati 120, 120 dan kichik. Shunday qilib mana bu funksiyani mana bu oraliqdagi maksimumni topamiz. Buning uchun hosildan foydalanamiz. Hosilasi 120 minus 2x. Nolga tenglab etsak, bu yerdan x teng 60 ekani kelib chiqadi. Demak, sonlar o'qida 60 ni belgilaymiz. 60 0 va 120 orasida bu funksiya 0 da 0 ga teng bo'ladi. 60 da ham 120 da ham 0 ga teng bo'ladi. Mana ikkita oraliqqa ajraldi. Bu yerda x manfiy emas, demak 0. Demak, mana bu tomonda, o'ng tomonda qaraymiz. 0 dan plus cheksizlikgacha oraligini qaraymiz. Xo'p, endi hosilani ishorasini aniqlaymiz. Agar x 60 dan katta bo'lsa, hosila mana bu yerda 60 dan katta bo'lsa, 60 dan 120 minus 420 0 ga teng bo'ladi. 60 dan katta bo'lsa, manfiy bo'ladi. 60 dan kichik bo'lsa, masalan x 0 ga 0 qo'ysak, bu yerda musbat son hosil bo'ladi. Demak, plus ekan. Hosila musbat, hosilani ishoralarini topdik. Funksiyaning o'zi uchun biz quyidagi ma'lumotni aytishimiz mumkin. Hosila musbat, demak funksiya o'suvchi. Hosila manfiy, demak funksiya kamayuvchi. Yana strelkalarni tutashtirsak, mana bu yerda tepalik hosil bo'ladi. Demak, x teng 60 da funksiya o'zini maksimumiga erishar ekan. Shunday qilib, x 60 ga teng bo'lishi kerak ekan. O halde y'ni mana bu tenglikdan topamiz. Teng 120 minus 60 bu ham 60 ga teng bo'lishi kerak ekan. Demak y teng 60. Shunda yuza eng katta bo'lar ekan. Demak ikkalasi ham 60 ga teng bo'lishi kerak ekan. O halde mana bu to'rtburchak kvadrat bo'lishi kerak ekan. Shunday qilib javob to'rtburchakning o'lchamlari 60 va 60 bo'lishi kerak ekan.